Так, manimcha yetib keldim. 67-qishloq shu bo'lsa kerak. Xo'p, hozir man bu yerda Renzojonni, ya'ni Renzojon degan youtuber bor ekan. O'shani topishim kerak, chunki bugun klounlarni chaqiramiz. А, ё-моё. Yana kechasimi? Renzojon, Renzojon, eshigingizni oching. Tushunmadim, soat 12:30da nima, kim? Ha, menman, eshigingizni oching. Siz kimsiz? Tushunmadim что-то. Ha, Omonxonman, ko'rgan bo'lsangiz YouTube'da. Omonxon? Omonxon youtuber, серьезный? Ha, да, mana nikki bu ham turibdi-yu tepada. Да, turibdi, lekin Omonxon, ё-моё. Omonxon, qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, да, yaxshi, rahmat, o'zingizchi? Ha, yaxshi, rahmat. Короче, bugun klounlarni siz bilan chaqirmoqchiman, ya'ni video olamiz. Kloun videosi desangiz, ha mayli, давай klounlarni chaqiramiz. Man bunga professional bo'ldim, deyarli professional bo'ldim, chunki bundan oldin ikkita video chiqardim klounlar haqida. Но, hozircha uncha qo'rqmayapman. Ha mayli, boshlaymizmi, Omonxon? Да, boshlaymiz unda. Okey, qo'rqmasangiz boshlaymiz. Qanaqa qo'rqish? Siz qo'rqmasangiz man boshlaymiz. Ha, okey, давай unda boshlaymiz. Ha. Xo'p, unda boshlaymiz hozir. Так, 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 так. Так, hozir kiramiz Darknet saytiga. Okey, mana. Xo'p. Так, hozir mana buyurtma beryapman. Qaysisini buyurtma beramiz, Omonxon? Ha, bo'ldi, buyurtma berib bo'ldim. Mana Omonxon, endi sizni anoningiz kerak emas. Okey, давай, let's go. Qani kelmadi-yu, Omonxon, nima qilamiz endi? Kutib turing endi, kelishi kerak, паника qilmaslik kerak agarda kelib qolsa eshikni yopib qo'yish kerak. Да, lekin hali ko'rinmayapti kloun hech qanaqa. Endi keladi u, ko'ramiz, ha mayli. Да, manimcha ham endi keladi. Yo'q, hali kelmadi, a? Yo'q, hali kelmadi kloun. Endi kelishi kerak manimcha, siz aytgandek. Ha, mayli, ungacha o'tirib turamiz. Nima deb o'ylaysiz, keldimikan? Voy, orqangda, orqangda qara, orqangda. Oh, nima, qanaqa? U kloun kelibdi. Yo'q, what the fuck? Makkilab qo'yapman, ey. Omonxon, nima qilamiz? U bizni, yo'q, hozir bu yerga kiradi. Omonxon, nimadir qilishimiz kerak. Ha, nima qilamiz unda? Boshqa choramiz yo'q qochishdan. Да, qochishimiz kerak. Yo'q, mana shu yerda o'tiribdi, eshikni oldida o'tiribdi Omonxon. Qarang, eshikni oldida o'tiribdi mana bu yerda, hozir kiradi manimcha. Mana kirdi. Ay, la'nat, jin ursin kloun. Nima istaysan sen bizdan? Omonxon, nima qilamiz? Voy, yo'q, buni qara turishini, voy, yo'q, sochini qara. Yo'q, mana nima qilib qo'ydi? Blok sindirib, tegma menga. Tegma menga. Qochish kerak. Omonxon, qochish kerak, Omonxon. Hozir qochamiz. Tegma do'stimga, tegma. Tegma. Tegma deyapman senga. Qoch. Voy. Yo'q, qolib ketdi. Qolib ketdi Omonxon, tezroq uyga kiring. Omonxon. Oy, yo'q, la'nat, jin ursin, oyog'im qayrildi. Omonxon, bardam bo'ling Omonxon, biza buni yengamiz hali. Да, yengamiz. Ketdimikan? Voy, la'natni, jin ursin, ko'rinmayapti kechasi hali. Telefon qilish kerak. Politsiyaga telefon qilish kerak. Politsiyaga telefon qilish kerak, Omonxon. Да, politsiyaga telefon qilamiz, go. Hozir telefon qilaman. Hozir mani telefonim bor edi. Так, 102. Так. Xo'p, hozir так, okey. 102. Alo, 102mi? Да, 102, nima xizmat? Короче, 67-qishloqqa tez kelinglar, iltimos, bizani kloun ta'qib qilmoqda. Hozir yetib boramiz, kutib turing. Okey, tezroq keling, iltimos. Yo'q, jin ursin. Ah. Ha, tushunmadim janob. Sizlarda nima xizmat? Biza, короче, la'nati kloun. Do'stim, aytib ber, Omonxon, aytib bering bunga. Короче, Omonxon, короче, biza Darknet saytidan kloun buyurtma bergandik. O'shaning uchun bitta kloun keldi bizani qo'rqitishga va o'ldirishga. Yo'q, mana kloun. Yo'q. Nimalar deyapsizlar, ey, alahsiramanglar. Qochish kerak, la'nat jin ursin. Yo'q, la'nat, endi nima qilaman? Nima qilaman? Kloun, nima qilyapsan? Tegma, tegma menga. Menga tegma, kloun. Iltimos, menga tegma, kloun. Ah, yonmay qochish kerak, qoch. Qoch, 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 qoch. Qoch, tezroq bo'lish kerak. La'nat jin ursin. Ah, yordam beringlar, yordam beringlar, alo. Yordam beringlar. Ah. Yordam beringlar. Yordam beringlar, janob politsiyachi, yordam bering menga. Orqamdan kloun quvalayapti. Qani kloun? Hech qanaqa klounni ko'rmayapman. Dada, men ham ko'rmayapman. Nima deyapsan, Renzo? Ko'rmayapman men ham. Yordam beringlar, onasini emsin, menga ishoninglar. Kloun ta'qib qilmoqda orqamdan. Hech qanaqa kloun ko'rmayapman. Isbot bo'lmasa, ya'ni isbot dalil bo'lmasa hech qanaqa aybdor ham yoki hech qanaqa, короче, hech narsa yo'q. Hech narsani isbotlay olmaysan. Ah, shunaqami hali? Dada, shunaqa. Agarda bo'lgan taqdirda ham biz uni topamiz va yo'q qilamiz albatta. Ha, Da, yo'q qilamiz deyishyapti-yu, Renzo nima qilasan endi? Da yo'q qilasizlar albatta. Ha, mayli. Like bosib qo'yinglar do'stlar shuncha videoga va obuna bo'lib qo'yinglar. Tak, Omonxon, endi mayli bemalol uyga kirib uxlayveramiz. Davay. Ay, juda kech tushib qoldi. Tushunmadim. Qon, kloun, tushunmadim. Kloun qoch, kloun bu yerda. Kloun bor ekan. Yo'ma-yo, jin ursin. Kloun. Ha, to'xtab tur, hozir seni pichoqlayman. Yaqinlashma do'stlarimga. Yaqinlashma janob politsiyachiga. Yaqinlashma. Agarda yaqinlashsang, hozir seni o'ldirib yuboraman. Yaqinlashma, kloun. Senga yana bir bor aytyapman. Yo'q, kloun, yaqinlashma.